Muhtaram Prezidentimiz tomonidan 2020-yil 8-iyundagi tadbirkorlik faoliyati va o'zini o'zi band qilishni davlat tomonidan tartibga solishni soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 47-42 sonli qarorlari qabul qilinib, ushbu fuqarolarga qulayliklar, keng imkoniyat va imtiyozlar berildi. Birinchidan, ular shug'ullanishi mumkin bo'lgan faoliyat turlari 23 tadan 67 taga kengaytirildi. Endilikda norasmiy sektorda band bo'lgan fuqarolarimizning faoliyati legallashtiriladi. Mobil ilova orqali ro'yxatdan o'tish bepul qilib qo'yildi. Oldin ulardan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 9-iyul kungi 566 sonli qaroriga muvofiq har bir oyga 111.500 so'm, 3 oyga 312.000 so'm, 9 oyga 825.000 so'm, 12 oyga ya'ni 1 yilga 1 million so'm to'lov undirilar edi. Ikkinchidan, o'zini o'zi band qilgan fuqarolar 111.500 so'm ijtimoiy soliqlarni to'lashi 6 oylik ish staji hisoblanadi va pensiyaga chiqqanda pensiya miqdori tayinlashda hisobga olinadi. Agar ular norasmiy sektorda ishlab kelganlarida ularga eng kam miqdordagi pensiya 223.000 so'm tayinlanar edi. Uchinchidan, o'zini o'zi band qilgan fuqarolarning hisobga olinishi, bizda band aholi nima ish bilan shug'ullanayotganligini hisobi yaratiladi. Ya'ni qancha fuqaromiz sartarosh, etikdo'z, arabakash, tikuvchi, bozorda kunlik daromadga ega bo'lganlarni bilib olamiz. Shu bilan birga ularni hisobga olishimiz keyingi ish faoliyatimizni rejalashtirishda foydalanamiz. Bugungi kunda fuqarolarni hisobga olishni boshladik. Bizda dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 67 ta faoliyat turi bo'yicha hududimizda 1413 ta ro'yxatdan o'tkazish reja qilib oldik. Asosan tuman hududidagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari sotuvchilar, bozorlardagi aravakashlar, tikuvchilar, aholi uylarini remont qiluvchilar, transport vositalariga texnik xizmat ko'rsatuvchilar, sartaroshlar, nonvoylarni hisobga olish bo'lib, ularga tegishli tushuntirish ishlarini olib borish bo'yicha 20 nafar xodimimizni jalb qildik. Bugungi kunda Ellikqal'a tumani bo'yicha 981 nafar fuqarolarni hisobga olinishi ta'minlandi. Endi ularning faoliyati qonuniylashtirilishi ta'minlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti 2020-yil 8-iyun 47-42 sonli qarorga asosan men soliq xodimlariga kelib qaror bilan tanishdim. Tushuncha berishdi. Men o'zimga tamarkam va sharvolarim bor. Uy sharoitida ularga qarab ish stajimga ega bo'lishimga uchun ruxsatnoma o'tdim va guvohnoma oldim. Bu guvohnoma qulayliklari ko'p ekan. Nafaqaga chiqish uchun ham katta imkoniyatlar bor ekan. Men uy bekasiman. 47-42 sonli qarori bo'yicha tushuntirish berishdi va men bu qaror bilan tanishib chiqib, ro'yxatdan o'tdim va guvohnomaga ega bo'ldim. Bu kelajakda ish stajiga ega bo'lib, nafaqaga chiqishimga katta yordam berdi. Preview.